Hurmatli tinglovchi, eshitirishimiz kunning muhim mavzusi bilan davom etadi. Demak, O'zbekistondagi koronavirusga oid vaziyatni hamkasbim Mehribon uyidan turib kuzatyapti. Hozir men bilan Skype orqali aloqada. Mehribon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmat Qandaysiz? Qadriddin aka. Jonlimisiz? Jaldi Yaxshimisiz? jaldi. Demak, O'zbekistondagi mana shu koronavirus tarqalishiga oid bir raqamlarda qanday o'zgarishlar bo'ldi? Shu bemorlarning ahvoli haqida jamoatchilikka biror ma'lumot berildimi? Sadriddin aka, o'zi shu koronavirus bilan bog'liq ma'lumotlar ertalab va kechqurun tarqatilyapti. Demak, bugun kun davomida bo'lgan yangiliklarni faqat kechqurun bila olamiz. Hozircha ertalab o'sha 3 aprel kuni soat 10 da e'lon qilingan ma'lumot hali yangilanmadi. Demak, oxirgi bir sutkada o'sha bugungi so'nggi ma'lumotga ko'ra oxirgi bir sutkada 16 ta odamda yana qo'shimcha koronavirus aniqlangani qayd qilingan va jami kasallanganlar soni 221 nafarga yetgan. Shulardan 17tasida pnevmoniya belgilari kuzatilayotgani aytildi. 4 nafarini ahvoli og'ir, 2 nafari nisbatan og'ir deb baholanmoqda. Bosh sanitar inspektor Otabek Nurmatov o'sha AOKada o'tgan brifingda vaziyat murakkabligini ta'kidladi, chunki uni aytishicha odamlar karantin talablariga amal qilmayapti. O'sha kasallik alomatlari, simptomlari kuzatilgan paytda ko'pchilik beparvolik qilyapti va vaqtni o'tkazib shifokorlarga murojaat qilayotganini aytdi. Hozircha shu ma'lumotlar. Mehribon, mana shu karantindagilarning ahvoli haqida juda ko'p xabarlar kelyapti. Jumladan, bugungi eshitirishimizdan shu yoqda bir maqola bor. Masalan, Qibray tumanidagi energetik soatgohida o'nlab o'zbekistonliklar shu karantin muddati tugagan bo'lsa ham ular uyga javob bermayotgani uchun bir norozilik bildirib janjal qilishgan. Va shunga bog'liq qanday yana xabarlar bor? Bu shu hozir siz tilga olgan voqeani rivoji desak bo'ladi. Hozirgina e'lon qilingan ma'lumotga ko'ra o'sha Qibraydagi energetiklar sihatgohida o'sha janjal qilgan karantinda saqlanayotganlardan 7 nafariga 15 sutkalik qamoq jazosi berilgan. Bu o'sha siz aytgan maqolani tafsiloti bo'ladi. Demak, o'sha maqolaga qo'shimcha qilib qo'yishimiz mumkin. Endi karantindagilar umumiy sanog'ida bugun ma'lumot berildi. 100 mingdan ziyod odam ayni paytda karantinda saqlanyapti ekan. Ular orasidan o'sha yana kasallik aniqlanish alomatlari kuchli ekanligi aytildi. Demak, o'sha bular asosan xorijdan kelgan fuqarolar, hatto yaqin xorijdan kelgan, Qozog'istondan kelgan fuqarolarni ham 14 kunlik karantinga olingan. Karantin. Mehribon, Labay. mehribon. Aha. Mana shu karantin boshlangandan beri mana shu muhtoj kam ta'minlangan oilalarga yordam berish uchun mana yakka tartibdagi xayriya aksiyalari uyushtirilayotgandi. Buni ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'rdik. Lekin kuni kecha bunga chek qo'yildi, yana qaror chiqdi boshqa bunday qilmaslik haqida. Endi shu oilalarning, shu odamlarning ahvoli qanday hozir? Ularning ahvolidan qanday xabar olinyapti? Demak, 1 aprel kuni o'sha yakka tartibdagi xayriya aksiyalarini taqiqlandi. Ertasiga 2 aprel kuni Toshkentda xayriya ishlarini yagona muvofiqlashtiruvchi markaz deb bitta markaz ochildi. Bu o'z Expo markaz binosida joylashgan. Demak, o'sha joyda muvofiqlashtirilgan tartib xayriya amallari yo'lga qo'yilyapti ekan. O'sha Sog'liqni saqlash vazirligi, AOKA va bir qancha tashkilotlarda hamkorligida tashkil qilingan koronavirus info telegramdagi sahifasi ma'lumot tarqatdi. O'sha 1 kunida Toshkentdagi 770 ta oilaga tovuq go'shti, un, guruch, kartoshka, piyoz, shakar, yog', makaron yetkazib berilgan. Xayriya ishlari o'sha 100 ta ko'ngilli tomonidan amalga oshirildi dedi, lekin u yerda yana bitta ma'lumot berilyapti. Yordam so'rab murojaat qilayotganlar soni ko'paygan va o'sha navbat kutib qolayotganligi uchun odamlarni
qo'shimcha telefonlar, qo'shimcha odamlar jalb qilingan. Shu o'rinda raqamni ham eslatib o'tsak, Sadiriddin aka, demak bu ichki raqam bo'ladi yoki O'zbekistonda qanaqa 1197 raqami. O'sha raqamga telefon qilib, o'sha Nochor muhtojligi oilalar. muhtojligi bo'lsa, o'sha oziq-ovqatga imkoni yetmayotgan bo'lsa, o'sha 1197 raqamiga telefon qilib yordam so'rashlari mumkin. Yaxshi. Bugungi kunda mana butun dunyodagi olimlar koronavirusga qarshi kurash bo'yicha turli xil izlanishlar olib boryapti. O'zbekistonlik olimlar bu borada biror ish qilyaptimi? Sadriddin aka, shu borada bugun o'sha o'zbekistonlik mutaxassislarda qilayotgan o'sha koronavirusga qarshi kurash borasida qilayotgan bir amaliyoti borasida ma'lum qilindi. Bu o'sha COVID-19, ya'ni koronavirus kasalligini aniqlash testlari ustida mahalliy mutaxassislar ish olib boryapti ekan. Bu testlar ishlab chiqarishi aprel oyini oxiridan yo'lga qo'yilishi mumkin ekan va ayni paytda tajriba sifatida sinab ko'rilyapti ekan. Va hozirda o'zida O'zbekistonda 200 mingdan ortiq test mavjud ekan. Endi bu o'sha xorijdan olib kelingan, bulardan 100 mingga yaqini Xitoyga buyurtma berilgani aytiluvdi. Keyin xabaringiz bo'lsa, o'sha Xitoy O'zbekistonga 2,5 ming testni bepul bermoqchi ekanligi ham xabar qilinuvdi. Sadriddin aka. Mehribon test dedi, shu o'rinda eslatib o'tay. Mana Chexiya hukumati ham Xitoydan 2 million dollarga test, o'sha test aniqlaydigan shu test apparati sotib olgan ekan. Lekin uning 80% nobop chiqibdi-da, haligi noto'g'ri ma'lumot beradi ekan. Masalan, virusi bordi, virusi yo'q beradi ekan, virusi yo'qdi, virusi bordi beradi ekan. Hozir Chexiya hukumati shuni qaytarmoqchi bo'lib turibdi Xitoyga kelgan joyiga. Va koronavirus pandemiyasi sabab dunyodagi barcha davlatlarda karantin e'lon qilingan. Ayrim davlatlarda odamlarning ko'chaga chiqishi kamayishi natijasida, mana bu mashinalarda yurmasligi natijasida atrof muhit zararlanishi kamaygandi. Mana Pragada havo ancha toza bo'lib qoldi. Masalan, Venetsiyadagi kanallar suvi tozalanib, shaharga oqishlar qaytgani xabar qilindi. O'zbekistonda masalan shu ancha karantin e'lon qilindi, mana cheklovlar joriy qilindi. Biron bir ijobiy o'zgarishlar bormi? Hozircha erishilgan o'zgarishlar haqida ma'lumot yo'q, lekin prognozlar bor. Toshkent shahar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi mutaxassislari hisob kitob qilib ko'rishibdi. 30 martdan xabaringiz bor, shaxsiy avtomobillardan foydalanish taqiqlandi va buni natijasida bitta Toshkent shahrini o'zida 300 mingdan ziyod avtomobil to'xtar ekan, yurmas ekan. Demak, shuni natijasida bir oyni ichida o'sha atrof muhitga chiqayotgan avtomobillardan chiqayotgan zararli gazlar miqdori 32,5 ming tonnaga kamayar ekan. Demak, hozircha shu Toshkent havosi demak tozalanar ekan oldingiga nisbatan. Yaxshi, rahmat. Demak, biz bilan O'zbekistondagi vaziyat haqidagi suhbatda hamkasbim Mehribon bo'ldi. Mehribon kecha kunduz hozir kuzatib turibdi O'zbekistondagi vaziyatni. Yangi xabarlar bo'lsa yana bog'lanamiz. Sadriddin aka, shu o'rinda so'nggi ma'lumot, o'sha bugun kechasi tunda dunyo bo'yicha koronavirusdan kasallanganlar soni 1 milliondan oshdi. 1 milliondan ziyod dunyo bo'yicha mana shu kasal bilan og'riyapti odam. Tuzalganlar 220 ming kishi, 55 mingga yaqin odam dunyodan ko'z yumgan shu mana shu koronavirus bilan bog'liq kasallik tufayli. Albatta, Yevropada ham juda katta xavf solyapti. Mana kecha Ispaniyada 1000 kishi o'lgan shu koronavirusdan. Va nima deymiz? Hammamizni Alloh saqlasin. Rahmat, mehribon. Salomat bo'ling.